Hurmatli yurtdoshlar, xudo xohlasa passajirlarimiz chiroyli qilib o'tkazib oldik. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Sankt-Peterburg Samarqand yo'nalishi bo'yicha xudo xohlasa xizmatlarimiz. Mana passajir. Mana passajir. Ey, ma. Ma. Ushla. Ushla. Hurmatli yurtdoshlar, xudo xohlasa passajirlarimizni ham chiroyli qilib o'tkazib oldik. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Aviakassa xodimlariga akamiz doimiy keling. Xudo xohlasa xizmatdamiz mana. Rahmat kattakon. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Mana зелёный koridor. Bemalol ketaverasizlar. Aka, sog' bo'ling. Yaxshi yetib olingizlar. Mayli, yaxshi yetib olingizlar. Mayli, xola. Mayli. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Aviakassa. Shu yerdaman aka. Sog' bo'ling aka. Xizmatdamiz. Xo'p, xo'p aka. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Aviakassa xodimlari xizmat. Hurmatli yurtdoshlar, xudo xohlasa passajirlarimizni chiroyli qilib Sankt-Peterburg Samarqand yo'nalishi bo'yicha akalarimizni ham o'tkazib qo'y. Hammasi yaxshimi akalar? Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar. Xudo xohlasa xizmatdamiz aka. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Rahmat. Alloh panohida bo'linglar. Rahmat sizga ham. Aka, oq yo'l. Aka, oq yo'l. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Assalomu alaykum. Sizni biz bilamiz-ku. Charchamang. Siz tozalik. Bo'ldi, yo'q, yo'q, aka, rahmat. Xudo xohlasa mana passajirlarimiz Sankt-Peterburg Samarqand yo'nalishi bo'yicha olib boshladik o'tkazishdi. Mana aka, oling. Katta rahmat. Sog' bo'ling. Oyog'i ishi o'ynab. Ro'b qolsa akam. O'tkazib qo'ydi. Qochavering bolalar. Tanishlar. Mayli, brat. Aka, Sog' sizga katta bo'ling. rahmat. Salomat bo'ling. Xizmatdamiz aka. Hurmatli yurtdoshlar, xudo xohlasa Sankt-Peterburg Samarqand yo'nalishi bo'yicha mana ketyapmiz. Bemalol murojaat qilaverasizlar aviakassa xodimlari.